Hazreti Umar radıyallahu anhu'nun şunday bir meşhur sözleri var. İza emseyte fela tentazir as-sabaha ve iza asbahte fela tentazir al-masaa ve khuz min sihhatika li maradik ve min hayatik li mautik. Hazreti Umar aytdılar ki yaxşı amel qilish borasida kechasi bo'lsa tongga tushini kutib o'tirma. Bugun hammamizning odatimizga aylanib bo'ldi. Ba'zilar maqtanib aytadi. Men deydi, soat 3 gacha 4 gacha uyqum kelmaydi deydi. Nega kelmaydi desa, qo'lidagi telefonda shu. Hammamizga kelgan bir sinov. Shu inson agar tahajjud o'qiyasa, tahajjud o'qsa, men kechasi tahajjud o'qidim deb ayta olmaydi. Bilasizmi nima uchun? Savobini ketqishdan qo'rqadi Allohdan. Agar foydali ishga sarflangan vaqt bo'lsa, musulmon odam uni qizg'anadi. Chunki bandaga aytib qo'ysam, bir yo bo'ladi, buni savobi ketib qoladi. Demak, azizlar, xizmat yuzasidan yoki bir ziyorat yuzasidan kasalxonaga kirganimizda ba'zi kishilarga bir daqiqa, bir yil, 100 yildek o'tadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytayaptilarki, vaqtni qadrlash ma'nosida va so'zlarini davom ettirib aytayaptilar. Asli Rasulullohdan ham bu bor hadis, sog'lig'ingda deyaptilar Hazrati Umar, salomatligingni qadriga yet deyaptilar. O'lim kelishidan oldin hayotligingni qadriga yetgin deyaptilar. Chunki kechagi kun o'tdi. Bugungi kun bilan mashg'ul bo'lyapmiz. Ertangi kun biz yana yuqorida bo'lamizmi yo pastda bo'lamizmi deb Hazrati Hasan al-Basriyni shunday ulug' tobiyinlardan bo'lgan ulug' zotni shunday so'zlari bor. Ya'ni ertangi kun keladigan vaqt ichida biz qabrni ichida bo'lamizmi yoki ustida bo'lamizmi va Alloh taologa havola.